Bolalarım hazır 2024 yıl kış mavsumida yana qiynalib qolib, sovuqda qolib ketib, mana bolalarım darsda sham yorug'ida qilib o'tirishibdi. Svetsiz bayram. Ayrim o'zbekistonliklar yangi yilni sham yorug'ida kutishga majbur bo'ldi. Haydovchilarga bayram sovg'asi. 1-yanvardan Sakson benzinga aksiz solig'idan imtiyoz bekor qilindi. Narxlar yana ko'tarildi. Saksonlar narx oshib ketdi, 80 topilmayapti. Shu 12. Sakson deb 91 deb sakson sotyapti. Sakson 6400 edi. Hozir 7800 mi, 8000 mi? Toshkentdan ko'chish kerak. Poytaxt havosi buzilishiga energetik muammolar sabab bo'lmoqda. Har yili signal beryapti. Toshkent shahar eng iflos shaharlar qatorida. Bu ilgari bo'lmagan. Uje 1 yilda 3-4 marta beryapti. Bu sanga yana qanaqa signal kerak? Efirda Zimiston o'z xabarlari. O'zbekistonda 4 fasl davom etayotgan energetik bo'hron manzarasini ozodlik bilan birga kuzating. Assalomu alaykum. Gulsum 3 farzandi bilan yangi yilni sham yorug'ida ko'rpaga o'ranib kutib oldi. Bolalarim hozir 2024 yil qish mavsumida yana qiynalib qolib, sovuqda qolib ketib, mana bolalarim darsda sham yorug'ida qilib o'tirishibdi. Mana shu yosh bolacham bilan qayerga boraman men? Yordam qilishlaringizni so'rayman. Gulsum Namozovani tanigandirsiz. U Zimiston o'z loyihamizning o'tgan yilgi qahramonlaridan biri. Gulsum eski yog'och uyda ijarada yashab, elektr va gazdan qiynalayotgandan shikoyat qilgandi. Uning dodi hokimlikka yetib bordi. Mana bu kuxniya. Mana yana bitta xona, bu mehmonxona. Mehmonxonamiz. Mana bu vanna, rahmat, men bunda juda xursandman. Prezidentimizga, Mirziyoyevga, Qiyinzod boshlig'i Arslanovga, yana Ozodlik kanaliga tashakkurimni aytaman. Rahmat ushlarga. Gulsum uylik bo'ldi, lekin uning energetik muammolari hal bo'lganicha yo'q. Uning yangi uyida ham na gaz va na elektr bor. Gulsum qora qozonni qo'l bola o'choqda qaynatishga majbur. Ikki oydan beri elektrosetga, gazga boraman. Turoy bo'ldi ko'chib o'tganim yangi xonadon uchun. Gazim davlat olaman, svitim davlat olaman. Sarson bo'lib hokimiyat, tumanimiz hokimiyati Qarshi viloyatigacha bordim. Ulatolmay. Hattoki respublikagacha borib keldim. Xotin-qizlar qo'mitasiga mana shunday gaz svetsiz o'tiribman. Bolachalarim qiynalyapti. Ertalab maktab ketguncha choyni mana shu o'choqqa qaynataman. Yangi yil kuni har yili qishda sovuqda aziyat chekadigan aholining ko'nglini ovlash uchun ko'ngilochar tadbirlar uyushtirdi. Lekin energetik muammolar sabab hammaning ham ko'ngli yorishmadi. Yangi yilni sham yorug'ida kutib olgan birgina Gulsum emas. Mamlakatning ayrim hududlarida hatto bayram kechasi ham elektr berilmadi. Samarqand shahrining ba'zi hududlarida shu kuni bir necha bor elektr uzilishlari kuzatildi. Poytaxt Toshkentda esa ilk bor yangi yil kuni chiroq o'chdi. Tarmoqlardagi postlarga qaraganda Sergeli 1, Sergeli 2, Sergeli 3, Sergeli 4 mavzelarida, Chilonzor 18, Chilonzor 19 mavzelarida va Yunusobod tumanining ayrim hududlarida bayram kuni elektr uzilishlari kuzatilgan. Chiroqsiz ilk yangi yil
Rahmat deya yozgirdi poytaxtlik Anastasiya Barnikova. Yangi yil arafasida hukumatning energetik muammolarini chalqitishga urinishlari kuzatildi. Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Endi nima bo'ladi? Elektr energiya bo'ladi. Quyoshdan, shamoldan sovuladi ham, biz ham ozgina soyedik, lekin ITga ham elektr kerak. Men hozir tadbirim bor. Keyingi safar va'da berdilar. Shukran, shukran. Prezident matbuot kotibi Sherzod Asadovning shaxsan o'zi reklama qilgan Sinchalik vlog loyihasida hukumat vakillari energetik muammolardan allaqachon uyalmay qo'ygani ko'rinadi. O'zi qachon uyalgan degan savol berishingiz ham tabiiy. O'shada o'chib turadi, albatta. Avariyaviy holat bo'lsa, Toshkent viloyatida turaman, Xabri tumanida o'chib turadi. Sizni uyingizda ham svet o'chadimi? Odamlarni energetik muammolardan chalg'itish maqsadida yo'lga qo'yilgani aytilayotgan ushbu loyihada qazo-qazo mulozimlarning beti qizarmay uyida svet o'chishini aytib faxrlanishidan mamlakatda energetik muammolar hali beri barham topmasligini tushunish mumkin. O'zbek blogosferasida birdaniga paydo bo'lgan bu sinchalakning shu paytgacha biror ijtimoiy tarmoqda aytarli sahifasi, ko'zga ko'ringan obunachisi bo'lmaganligiga qaraganda, bu shunchaki proyekt. Proyekt bo'lganda ham o'ta ta'sirchan amaldorga tegishli loyiha. Yangi yil bayrami ayniqsa haydovchilarga tatimadi. Shu kuni AI80 benzinning qimmatlagani xabar qilindi. 1-yanvardan O'zbek neftigaz aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi yonilg'i quyish shoxobchalarida AI80 benzini narxi birdaniga 750 so'mga qimmatladi. Shu paytgacha 6050 so'mlik xaridorgir benzin hozirda 6800 so'mda sotilmoqda. 80 benzin qo'yaman ko'proq. Endi iloj yo'q. 80 bo'lmasa metanda ko'proq yuribmiz hozir endi. 80 lar narx oshib ketdi, 80 topilmayapti. Shu 12 80 deb 91 deb 80 sotyapti. 80 6400 edi. Hozir 7800 ni 8000 bo'ldi. 91 12000 11500, 11500 ekan. 95 lar endi 15 13500 mi shu atroflarda. Endi bilmadim, shunga yarasha endi oyliklarni, nafaqalarni balkim ko'tarar. Timbolli taksilarga arzon bo'lsa juda ham yaxshi. 91 olamiz. 11 mingdan 12 mingdan. 1-2 litr, 3 litr mashinaga hisob qo'ysak, ertalab zavod qilgani bo'lar. Nima qilamiz endi? Noiloj, gaz degan narsa bor. Endi gazga o'tamiz. Hamma benzinda yurganmiz, to'g'ri. Hozir endi gaz, benzin ko'tarib ketgan. Masalan, shu mashinaga gazga nisbatan benzin kamroq yeydi. 80 desam qani, men 91 ga ko'proq yuramanda, 91 ga mashina meni yaxshiroq yuratdi, chim 80 dan ko'ra. 91 da 12.5 mingdan. 12.5 ga kelaman, shu kuniga 10 ta 15 ta qo'yib qo'yaman, yetadi yurishimga. yil dekabrida mamlakatda energetik bo'hron yuzaga kelgach, hukumat vaziyatni yumshatish maqsadida AI80 rusumli benzin uchun aksiz solig'iga 0 qiymat joriy etgan edi. 2,5 oyga mo'ljallangan bu tadbir o'tgan yilgi energetik kollaps sabab yil oxirigacha uzaytirilgandi. Joriy qishda kunlarning nisbatan iliq kelishi hukumatni benzin narxini oshirishiga sabab bo'lgan ko'rinadi. Byudjet yo'qotgan 1.2 trillion so'm. Aslida ko'proq. Xalqning foydasiga emas, 80 benzinning har litridan 550 so'mdan qo'shimcha daromad olgan O'zbek neftgaz va har litridan 1500 so'mgacha super renta olgan va importni o'zaro taqsimlab olgan ochofat oligarxlar cho'ntagiga borib tushgan. Bu haqda juda ko'p yozdik. Imtiyoz muddatining bahordagi uzaytirilishi xalqning emas, monopolist va oligarxlarning mazaxo'rakligiga xizmat qildi. Rasmiy raqamlarga qaraganda O'zbekistonda avtomobillar soni 3 milliondan oshgan. Ushbu avtomobillarning asosiy qismi siqilgan gazda yurishga moslashtirilgan. Biroq energetik muammolar sabab gaz zapravkalar yopib qo'yilishi yoki cheklov o'rnatilishi bois haydovchilar aynan AI80 benzini ishlatishga majbur qolishmoqda. Energetika vazirligi xususiy zapravkalardagi AI80 benzini narxini 8000 so'mdan oshirmaslik bo'yicha huquqiy mexanizm joriy etish yuzasidan hukumatga taklif kiritgani aytildi.
Hozircha zapravkalardagi narx kun sayin oshishda davom etmoqda. Ayrim hududlarda benzin qo'lga ham chiqib ketganiga oid xabarlar bor. Ayni paytda boshqa yuqori oktanli benzin narxlarida ham o'sish kuzatilmoqda. Aslida O'zbekiston AE80 benzinini ishlab chiqaradigan dunyodagi yagona davlat sanaladi. Boshqa davlatlarda AE80 benzini qolmagan. Postsovet hududida faqat bizda qoldi. Aholimiz faqat AE80 benzinga o'rganib qolgan. Ishlab chiqarayotgan mahsulotimizning 80-90%ini AE80 benzini tashkil qiladi. Chunki iste'molchilar arzon benzin so'raydi. Qozog'iston 8 yil avval AE80 benzinini ishlab chiqarishni to'xtatar ekan, buni ushbu rusumdagi benzinning o'ta sifatsizligi bilan izohlagan edi. Hozirda ayrim davlatlar, jumladan Rossiyada AE80 benzini faqat qishloq xo'jaligi va harbiy texnika uchungina ishlab chiqariladi. O'zbekiston esa bu sifatsiz benzinni Rossiyadan aholi mashinalariga ishlatish uchun import qilmoqda. O'tgan yili O'zbekneftgaz Rossiyadan yiliga 50 ming tonna AE80 benzini xarid qilish uchun shartnoma imzolagan. Mutaxassislar Toshkent havosi kun sayin yomonlashib borayotgani sabablardan biri ham aynan sifatsiz benzin ekanini ta'kidlab kelishmoqda. Jumladan O'zgidromet direktori Sherzod Xo'ja Habibullayev poytaxt havosi ifloslanishini aynan energetik muammolarga bog'ladi. Kecha kunduzi bitta misol bizni kuzatdik, kecha kunduzi juda ham qizarib ketdi. Mana sovuq tushganda, qor tushganda buni ikkita sababi biz o'rgandik. Bu bizani o'sha TEC'larimiz, ya'ni shu bizning isitish tizimlarimizni gazni quvvatiga qo'shimcha mazut yoqilgani, ya'ni yoqilg'i, maxsus yoqilg'i bilan chiqargani, bu keskin havoga tashlagani. Ikkinchisi, bir xil joylarda isitish tizimini ushlab turish uchun ko'mir ishlatilgani va uchinchisi, agar ahamiyat bersak, gaz zapravkalarimizni qisqartirganda xuddi shu avtotransportlar soni keskin ko'payib, benzinga, ya'ni o'sha bizga o'rgangan o'sha 80-inchi benzinga ko'proq kuch berilgani, bular hammasi birdaniga o'zini texnikini shakllantirdi, holatini va bizda bu qizarib ko'rsatib turdi. Shu yaqin bir 10 kunlik ichida. Toshkent dunyoning havosi eng iflos shaharlaridan sanaladi. 2023 yilda bir necha bor havo ifloslanishi ro'yxatida Toshkent top 5 talikda bo'ldi. O'zgidromet qayd qilishicha 3 yanvar kuni Toshkent havosida zararlanish darajasi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalaridan 18-10.7 barobarga oshgani aniqlangan. Lekin men javob beraman. 5 yildan keyin yasha olmay qolasan bu yerda. 5 yildan keyin yo 10 yil uzoq Toshkentdan ommaviy odamlar uyini tashlab chiqib ketishni boshlaydi. Chet elga ketasan boshqa. Shuning uchun agar haqiqatan agar maqsading o'zing ham yashab, bolalaring ham shu yerda yashashini xohlasang, ota-bobang yashab kelgan, shu sendan keyin ham avlodlaring bu yerda yashab qolishini xohlasang, senda juda ham qisqa vaqt qoldi. Yo, uni his qilmayapti de odamlar. Yo, endi his qilish nima? Ertaga uyini tashlab ketayotganda his qiladim, eh, afsus, shunga qaramagan ekanmiz deb. Lekin aniq har yili signal beryapti. Toshkent shahar eng iflos shaharlar qatorida. Bu ilgari bo'lmagan. Uje 1 yilda 3-4 marta beryapti. Bu senga yana qanaqa signal kerak? Haqiqatan men Toshkentda chetroqda turaman. Toshkentda kechasi uxlaymanki, ertalab men uyquga to'ymayman. Men hafta davomida 5 kun, 6 kun yursam, shunaqangi uyquga zoriqib, ana uyquga to'ymay, lekin 8 soat, 7 soat uxlayman. Kislorod to'ymaydi-da miya. Shuni yig'ib-yig'ib keyin 1 kun qishloqqa boraman-da to'yib uxlab kelaman. Boshqa yo'q ilojisi. Boshqa chunki shunaqa bo'lib qolgan Toshkent. Bu yerda Toshkentda faqat ish mana shu yerda bo'lgani uchun chidab yashayapman. Toshkentda boshqa jozibadorlik qolmayapti. Havo ifloslanishi muammosi nafaqat poytaxtni, balki butun mamlakatni qamrab olgan. Deyarli har kuni O'zbekiston bo'ylab chang bo'ronlari kuzatilmoqda. Kuni kecha chang bo'roni sabab Toshkentdan Termizga uchgan samolyot qarshiga qo'nishga majbur bo'ldi. Hozircha hukumat havo ifloslanishi oldini olish borasida biror jiddiy o'zgarish qilganicha yo'q. Prezident oilasi, aniqrog'i uning qizlari va kuyovlari yotoqxona kiyimi bo'lgan pijamalarini ko'z-ko'z qilishdan bo'shamayapti. Prezidentning o'zi esa yangi yilning 2-chi kunida energetika bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Bu yig'ilishda ham xorijdan olingan pullar bilan maqtanishdan nariga o'tilmadi.
O'tgan yil yakuni bilan jami 22 milliard dollardan ziyod xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilgani. Bu avvalgi yilga nisbatan 1.8 barobar ko'pligi ta'kidlandi. Amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinar ekan, joriy yilda xorijiy investitsiyalar hajmini yanada ko'paytirish zarurligi qayd etildi. Eng e'tiborli tomoni ushbu barcha loyihalar davlat xususiy sheriklik asosida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hisobidan amalga oshirilyapti. Umumiy qiymati 2 milliard dollar loyihalar hisobiga yiliga 6 milliard kilovatt soat elektr energiya ishlab chiqarilib, 2 milliard kub metr tabiiy gaz tejaladi. Hozircha oddiy aholi xorijdan olingan pullar natijasini ko'rganicha yo'q. Jumladan o'tgan yilgi 22 milliard dollarlik ushbu pullar bo'yicha hisobot berilgani yo'q. Mamlakat esa hanuz energetik muammolar girdobida qolmoqda. Dekabr boshidagi atigi bir haftalik sovuqda mamlakat yana energetik kollapsga yuz tutgani kuzatildi. Ozodlik o'zbekistonliklarning energetik bo'hronga oid vaziyat aks etgan xabarlarni Zimiston o'z blogiga jamlamoqda. Siz yashayotgan hududda vaziyat qanday? Qanday qishlayapsiz? Gaz va svet bormi? Xabarlaringizni Ozodlikka Telegram orqali Ozod News manziliga yo'llang. Vaziyatni birgalikda kuzatamiz.